Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar. La ilaha illalloh, Allohu akbar. Allohu akbar va lillahil hamd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytadilar: "Inna likulli qawmin ida va hadha iduna." Albatta har bir qavmning hayiti bor va mana bu bizning hayitimizdir. Va boshqa bir hadisda aytadilar: "Inna min afzalil a'mal indalloh idkholus surur ala muslim." Alloh huzurida amallarning eng afzallaridan biri musulmonga xursandlik kirgizish. Bugun hayit, musulmonlar bir-birini xursand qiladigan, bir-birini ziyorat qiladigan kun ekan. Lekin afsuski biz musulmonlar bilan ko'rishib, ular bilan xonadonlarda ularni ziyorat qilish bizga hozircha nasib qilmagan. Faqat Alloh bergan mana shu imkoniyat bor ekan, musulmonlar bilan internet tarmog'i orqali ko'rishish, shu orqali ularni ziyorat qilish, ularga shu orqali ozgina bo'lsa ham xursandlik kirgizish imkoniyati bor ekan, shundan foydalanish istadik. Alloh hammanglarga hayit muborak qilsin, o'qigan namozinglarni, qilayotgan qurbonliginglarni qabul qilsin. Taqabbalallohu minna va minkum solihal amal. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.